Poshna итальянский bir bola Italiya, ё-моё, ikkita klon. Yarimgacha yo'q, iltimos, iltimos, menga tegmanglar. Ikkita xotinim bor, to'rtta bolam bor, yo'q, yordam beringlar. Yaxshi, ha, bu yoqqa kelinglar. Ha? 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 Ha, да, taglaring hech balo yo'q. Tushib ketlaring, давай. Qanday tushib ket. Tushib ket dedim sizlarga. U ana bo'ldi, endi fizika ishladi. Nima bo'ldi, garanglar? Man tuzog'imga osonlikcha tushlaring, ha? Ikkita klon лох. Короче, ne planni ishga tushiramiz, bolalar, let's go, короче. Короче, plan I пока ishlayapti. Xo'p. Betov, Qovsar, Manqurt klonlar. Menga qaralaring. Sallarni endi такой man tuzoqqa tushirdim. Bu degani hozir bu yoq yopib qo'ysam, sallar abadur abadga qolib ketasizlar, mana shu keyin o'lib ketasizlar kattaroq foiz bilan va lekin man sizlarga yordam berishim mumkin, bu yerdan chiqarib olishim mumkin, lekin bitta shartim bor. Agar o'sha shartimni bajarsanglar, mo'jizani chiqaraman. Bu bo'ldimi? O, bo'ldi, ajoyib. Agar rozi bo'lsanglar, bo'ldi, bo'ldi. Ну, to'g'ri, klon tilini o'chi tushunmayman. Bir kun oldin qishloqni obodonchiligiga qarashish bu juda ham oliy maqsad va ne'mat. Xolos, короче, naqadar qishlog'imiz musaffo, mayli, man tekkanim yo'q, kimdan so'rasa, man qilganim yo'q, короче. Yo'q, bu qanaqa yangi statistika bo'ldi? Obunachilar tomosha vaqti, obuna bo'lmaganlar 99,9%. Sharmanda, nima bu ahvoli, nima bu statistika bo'ldi? Bu sani kim bu? Tushunmadim, oy. Nima bu sharmanda bu? Obuna bo'lganlar 0,1%. Ya bola, bo'lmabsizlar, ey, onasini ham man sizlarga shuncha video qilsam, onasini avval bosmayapsizlar, bola. Nima bu sharmandachi, bola? Obuna bo'lmayotganlar 99,9%-ku. Sharmanda, bola, bir ko'taraylik. Mana obuna bo'lganlarni bir 50% qilib qo'yaylik, bola, hamma. Obuna bo'lib qo'yaylik, bola, жалко emas, to'g'rimi? Ammo sizlardan kutmagandim, bola. Mayli, endi bir gap bo'lar, bekorga turmagan shu. Yo, 02 qalaysan? E, qalaysiz? Yaxshi, o'zingchi. Ну, mana qara, sharmanda, bolalar urishib shundoq. E, mayli, aytgancha, nechdan telefon qilsam olganing yo'q. E, telefon yaxshi ishlayapti-da. Andigosh shunaqa iPhone 8 oldim yigitimga, shu oldirdim-da, shu ishlayapti lekin. Bitta gap aytaymi? Qanaqa? Manga telefon bering. Qanaqa telefon? iPhone 8. iPhone 8 vatta, to'g'ri, Nokia bordir. А так Nokia yomon telefon emas. iPhone bering, iPhone bering. Nima qilasan, mana Nokia ota-bobolarimiz Nokia ishlatishgan. Bas, xafa bo'ldim, boring yo'qoling. Ey, to'xta, 02, ey, to'xta, сразу emasda. Bola sal-pal juda ham tez bo'lib ketib qoldi bu yerdagi situatsiya. Xullas, shunaqa bo'ldi endi klonlar nima ham deysanlar endi xotin degan narsa yomon ekan. Xullas, o'shanga endi iPhone 8 olib borish kerak, sizlar rozi bo'lsalaring, lekin omad aytib qo'y, shunaqa qamab qo'yaman, keyin o'tirasanlar. Bo'ldi, rozimisanlar? Ну, kelishib oldilaringmi? Bo'lmasa yaxshi. Ну, okey, bo'lmasa, ну, klonlar tili типа soqolcha tiliga o'xshar ekan, maylicha. Xo'p, bo'lmasa hozir man sizlarga narom beraman, keyin chiqib olasanlar. Okey, bo'ldi, omad, lekin xiyonat bo'lmasin, a? Shu shartnomaga endi. Nima? Klonlar haq hurmati bilan nima? Okey, ну, uncha sizlarni anaqalarni tushunmayman. Nima bo'lsa ham, xullas, xo'pda chiqlaringchi birga manlab. Bola tegishmasin, endi o'libdim bola, har shartnoma degan narsa bor. Umid qilamanki, ya'ni yeb qo'ymoqchi emassanlar. Ну, okey. Qachon? Ну, qachon? Ertaga o'zim sizlarni chaqiraman, okey? Bo'ldi, telefon nomerim, telefon nomeringiz, стоп. Qayerdan bilaman telefon nomeringni? Voy, telefon, mayli, okey. Короче, nima bo'lganda ham, короче, bola, uni типа hammasi yaxshi, iPhone 8 olib ber. Xotin yo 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 yordam, klonlar, voy, klonlar, voy, yordam, help me, voy, help, kim bor, qishloqlar. To'xtating shu zamonni, bugun tug'ilgan kuni. Yashasin ishqning g'unchasi, bugun tug'ilgan kuni. Na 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 na. Qara, sitos ketopti. Mani o'g'lim yaxshimi? Hammasi joyidami? Hammasi чётко mi? Ha, o'g'lim, nima bo'ldi? To'riyakka zo'r bo'lyaptimi? Nima deysan? Bu qayerda? Ayular qayerda? Ayular, bu klonlar, klonlar. Ha, klon bilan ayularmi? Ayular keladi, klonlar keladi. Klon bilan ayu, ayu bilan klon, klon bilan ayu. Qayerda qollaringlar ular? Pul to'lab qo'ygan bo'lsanglar, qani, qani, qayerda edi endi? 67, 69, 69, 69, короче. Alo, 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 man 67-qishloqdan, короче, ано merman. Bizga klon bilan qorabo'cha otishlar kerak edi. Assalomu alaykum, janob. Ha, nima bo'ldi? Короче, отбой bo'ldi. Nima отбой bo'ladi, стоп? Yo'lda avtohalokat bo'ldi. Qanaqa avtohalokat? Manga farqi yo'q, man klon bilan qora topib bering, ammo aytda janjal bo'lib ketadi. Uzr, janob. Qaraq uzr, kallangga oyog'im saqqisi. Qayerdan topsan yaqin qora bilan klonni? Qanaqa yana qora klon jallod endi qayerdan topadi tug'ilgan kunga qayerdan? Стоп. Стоп, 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 стоп. Felix, Felix, John, Felix. Quyosh qizirar jezi jezi, Felixni ahvoli pishi pishi. Короче, стоп, nima, kim? Alo, vatanparvar aloqada. Nima, alo, salom. Ha, Felix, qayerdasan? Nimami, tomda. Qanaqa tomda yana? Rostdan tomdaman. Qanaqa tomda olmasang? Ana, стоп, tug'ilgan kun bo'lyapti mana yerda. Ha, rost tomda ekansan. Ha, ну, vau, ha, bugun o'g'lingiz tug'ilgan kuni edi. Darraq shunaqa. U ana sizni ko'ryapman. Ha, yo'q. Ha, да. Ha, rosa tomda ekansan. Короче, qara, bugun xullas hozir bizga nima, xullas bizga klon bilan animator kerak. Animator, ya'ni shuni anavimi, такой modelni qanaqadir cosplay kiyib oladigan biron bir o'yin qahramonini xullas. Да, xuddi shunaqa. Xo'p, man nima qilay? Ha, xullas o'sha qilib ber, Felix, soqqangni beraman. Nima, man sizga birato'la ayovni kiyimini kiyib turib, nima, tug'ilgan kunni o'ynashim qoladi. Yo, qulog'imni yeyapsiz. Atang rozi qilaman, boro. Ну, o'ylab ko'r. Стоп. Kim dedingiz boshida? Klon bilan shu anavi kerak xullas. Bo'ldi, bo'ldi, klon. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Короче, mer паника qilmang. Bo'ldi, bo'ldi, короче, как раз qaranglar, mana quyosh kular jizida o'tirgandim. Xo'p, короче, qanaqa qanaqa. Klon, стоп, klonlar nomerini qayerdan oldim man? Ha, mayli, farqi yo'q. Alo, klonlar, tezroq kellaring bu yoqqa, pavvina. Tezroq kel, ish bor. Tezroq, да, kechagi masala bo'yicha. Okay, my friend, let's go, let's go, let's go, давай, let's go. Yaxshi. Короче, sizlar Felix O'lib qoldim ham bola, man bu Felixman. Konnichiwa, konnichiwa. Короче, bola, qaranglar, man Robloxda kiyimini kiyib oldim, но kiyim emas, только bu modelga o'xshagan. Короче, ichida man borman bolalar, так что. Konnichiwa, konnichiwa. Sizlarcha tayyormisizlar? Semiz klon bilan ozg'in klon. Shu rostdan semiz ekansan, kechqurun bilinmovdi. Короче, qararing, kiringga tushuntiraman hozir bu alo, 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 mer. Ha, nima bo'ldi, tayyormisanlar? Dara tayyormiz, hozir boramiz. Короче, qarang, hozir tushuntiraman situatsiyani. Xullas, hozir meri o'g'lim tug'ilgan kuni bo'lyapti. O'shanga такой salla, такой nima, xullas animator bor-ku, ayular o'ynaydi-yu har xil tug'ilgan kunlarda. Xuddi shunaqa bo'lib berasanlar, faqat biz ayu emasmiz, biz klon bilan Robloxmiz, tushunyapsizlarmi? А так bu yerda eng qiyin menga nima bu? Ha, tug'ilgan kunga berishgan, ну, qiz bola emas-u, meri o'g'li ham mayli, farqi yo'q. Ha, sana nima bor tug'ilgan kunga? Shuni berasanmi? Ana, mayli, farqi yo'q. Короче, hozir boramiz, liki-liki o'ynab qilib bersak bo'ldi. Keyin, короче, pulni olaman, keyin bo'ldi. Salad roziman, xullas bo'ldi. Let's go, let's go, let's go. Ketdik, ketdik, ketdik. Давай. Ammo aytib qo'y, mana sharmanda qilmalaring bo'lsa, let's go, давай, let's go. Короче, ha, no, no, ha, ya, ya, ya. Assalomu alaykum, mer. Стоп, san kimsan? Man Felixman. Yo'q, rostdan Felix. Да, o'zimman. Yo'q, keyin oba yarashibdi, bori. Ну, rahmat. Bas, давай, biroz qilib tabriklaring, короче, ani o'g'lim oba xafa bo'lib qolmasin. Bo'ldi, bo'ldi, bo'lmasa let's go, mer. Bo'lmasa qanday pulli sharmanda qilmalaring. Qani ketdik. Assalomu alaykum, ismi nima edi? Janob merni o'g'li, короче, biz ikkita klon va bitta bodring bor. Sizga tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Katta qiz bo'ling. Yuzlariga kiring. Konnichiwa, ana sizga sovg'a 69 yoshga kiringiz uchun. Va mana bu semizdan ham, baqlaodan ham, meshqorindan ham sovg'a ana. Mazza qilib yeysiz, keyingisi qulog'ingiz katta-katta bo'ladi. Bo'lmasa bizga ruxsat, mua, короче, katta qiz bo'ling, короче. Bo'ldi, let's go, да, o'ynaymiz hammamiz. O'zi shunaqa qilish kerak. Mana o'ynasin hamma qizlar bugun tug'ilgan kuni. Liki liki o'yna. Liki liki o'yna. La to'rt harom qilyapsan, to'rt harom qilyapsan. Ha, mayli, farqi. Konnichiwa. Короче, mer bo'ldi, men ketaman. Ha, nima bo'ldi, стоп? Men pulimni bering. Ha, senga pul olib tur, xos, xos, xos. Ну, давай, let's go. Lekin ozgina ana qolsang bo'larmidi? Ey, nima qilaman, mer bo'ldi, o'g'lingiz ko'rdi-yu, endi boshqa xarxasha qilmasa, xudo xohlasa normal bo'lib ketadi. Ha, bo'pti, bo'lsa pulingni ol, rozi bo'la. Okey, o'zi как раз kerak edi. U ana bo'ldi, kattakon rahmat. Bo'lmasa, ну, короче, bo'ldi, bo'lmasa bo'pti. Sizni hurmatingiz ozgina pul uchun endi yana 1 minut qolib beraman. 1 minut olman. Undan kami ham, ko'pi ham yo'q. Okey. Bo'ldi, bo'lmasa, короче, bo'pti bo'lmasa. O'zi basseyn kali tashi o'zi. Ha, sig'mayapman. Ha, let's go, necha happy birthday to Ra, короче, bola, men o'z holimga qaytib oldim. Ana mening kostyumni вообще isib ketdim, otib yubordim xullas, lekin bola bizda pul bor, bola. iPhone'ga yetadigan bola, o'zi bizdan maqsad iPhone olishida xotinga, короче, baqalog'i to'rt yormasdan, mana biz mana bu yoqqa qaralaring gap bor. Да, bo'ldi. Bu yoqqa kelaring, gap bor desa. Oy, hali qaytib kelasanlar, oy, to'rt. Mayli. Endi barisi endi qorni ochgandir, nima deysizlar, bolalar, endi to'lan kunga yana yeyish kerak, to'g'rimi? Ey, короче, bo'lmasa rahmat hammaga, sizlarga, sizlar bo'shsizlar endi, xohlagan ishinglarni qilishinglar mumkin. Men o'zim kerakli narsani oldim. Ну, ishlaganimizdan xursandman. Nima? Hali o'tirasizlarmi bu yoqda? Ha, tekin dasturxon dalaring. Ha, okey, bo'lmasa sizlarga omad, mazza qilib yeb ichlaring. Faqat qishloqlar yeb qo'ymalaring, a? Bo'ldi, bu короче, bo'ldi, let's go bo'lmasa. Xullas, endi xotin xursand qilamiz, bolalar. Xotinga o'zi video boshidan biz iPhone olib bermoqchi edi. Albatta, bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, onasini ham san obunachilar boya ko'rdinglar, qanaqa statistika bo'layotganini obuna bosmayapsizlar, короче. Bo'lmasa, bolalar, hozir mana aziz o'rtog'im oldiga borib turib, bola u bilmasanglar, o, assalomu alaykum, aziz, qandaysan? Ha, qandaysan, jigar? Ha, стоп, bu nimaga? Ha, aytavering, sanga iPhone 18 kerak deb. Ha, bo'ldi, hozir mana tayyor bor edi shundoq. Okey, da qani berchi. Да, hammasi sovchi, hammasi типа tayyor. 512 tanli, 16 RAM tunasida protsessor i5 16429 69. Vau, нормально ko'rinyapti. Да, o, bilasam 269 x oladi. Bo'ldi, bo'lmasa, bo'ldi, aziz. Aniqroq aziz, bo'lmasa senga ishondim, bo'pti, let's go. Короче, bola, qarang, biz telefonni oldik va nihoyat. Ana endi 02 ni topib, uni xursand qilsak bo'ldi. Yuppi, bola, o'zim xursand bo'lib ketyapman, chunki bola, endi 02 ni oldida man sharmanda bo'lib qolmasligim kerak edi, bolalar, вроде olib berishim kerak edi, uni eri bo'lgandan keyin. Xullas, 02, o'zim boqqan molchiq. Ha, nima deysiz? Bu yoqqa chiq, короче, senga syurprizim bor. Qanaqa? Xullas, chiquvchi bir gap bo'lar. Ha, nima deysiz? Короче, qara, kuf, suf, abadayni, shabadayni. E, o'yin qilmaylik. Ha, ну, nima, mani hali ham xafamisan? Да, shunaqa. Ha, bo'lmasa ora qarab turginda. E, nimaga? Hozir bilasan. Okey. Ha, bo'lmasa qara, endi pastga qara. Ha, nimaga deyapman? Ha, hozir bilasan. Короче, mana senga, ну, подарка. Ha, что, будем? E, rost, серьезный? Ha, да. Ё-моё, rost iPhone'mi? Ha, да, xuddi shunaqa, xuddi san xohlaganingdek. E, rost, yo, rahmat, kattakon, rahmat, man telefon bor. Bo'ldi, паника qilaverma, hammasi san uchun. E, kattakon rahmat sizga, bo'pti, rahmat, yuppi, man telefonim bor. Ha, ну, okey, bolalar, ну, ko'ryapsizlar, bola, o'zim xursand bo'lib ketdim, bola, albatta. 02 ga omad tilagan bo'lsanglar, kommentariyaga 02 tabriklaymiz yozib qoldiringlar. Albatta, keyin bola video tugashidan oldin bitta сетка ni ko'rsatib ketay, bola, 99 odam obuna bosmayapti, bola, obuna bosib qo'yilishi hammasi, to'g'rimi? Layk ham bosib qo'ysanglar, man duo qilib qo'yardim, bola. Bo'lmasa, ну, hammaga xayr, bola, hammanglar sog' salomat bo'linglar. Пока.